Assalomu alaykum hammaga. Oqshom Instagram'a ko'mirda yonadigan 4 kitobli kotyolimizni qo'yib edik. Ko'pchilik obunachilarimiz so'rab turibdi ekan, 4 kitobli bo'lsa tozalashni ish bo'ladi, morus tortami deb. Bu kotyolimiz xudo xolasa garantiya 4 yildan beri qo'yib kelyapmiz bu kotyolni. Vaqt bilan sinovdan o'tgan narsa bu. Kotyolimizni komplektida ventilyatori, termodatchiklari bo'ladi. Bu kotyolimiz 2 kitoblisi bor. Kapakları, hamma razbizlari bor. İçlerine turbalı, pəsindən turbalı etganmiz. Keyin kitoblarni zetin tozalash uchun usti ochiladi. Ustida yana ichida отдельный qopqog'i bor. Bunda bir kitobimiz, bu ikkinchisi. Mo'risi bu yerdan tozalanadi, bu yerga tushadi. İçleri u pastdan ketib aylanib keladi. Keyin arkadan tozalaydigan yeri bor. Bunda arkadan ochib bir kitobning oralari tozalanadi. Bu kotyolimizni 180 kvadrat yergacha qo'yganmiz. Hammasi qizarib turibdi. Bu yerdan pastdan tushgan kullar olinadi. Kimga kerak bo'lsa shunday kotyollarimiz nalichida bor. Xorazm bo'ylab Qoraqalpog'iston Respublikasi, To'rtko'l, Ellikqal'a, Beruniy hamma yerga yetirib beramiz. Asosan ishimiz Xorazm bo'ylab ko'mir otopleniya xizmatlarini etamiz Qoraqalpog'iston Respublikasi bilan birga. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kanalimiz rivoji uchun layklarni bosib, obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlab tursangizlar, xudo xolasa bu kotyollarimiz ham o'rnatgan yerlaridan ishlatib ko'rsatib beramiz. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.